Assalomu alaykum hammaga, hurmatli Muzaffar Chovg'on kanali obunachilari. Mana bugun biz sizlarga mana rotan stullardan mana ikki kishilik качеля lardan mana tayyorlab qo'yganmiz. Kimga mana shunaqangi качеля lardan sonlari cheksiz miqdorda kerak bo'ladigan bo'lsa, mana aloqa nomerlarimizni ekranda pastda qoldirib ketamiz. Mana ikki kishiligi bor, mana bir kishiligi bor, bemalol olishlaring mumkin. Mana oynalarimiz yo'duviylardan ham bor, mana Versachilaridan ham bor. Xohlagan razmerlaringda stullar yasab beraveramiz. Bu tomonda tayyorlanayotgan qismlari mana bemalol O'zbekiston bo'ylab доставка larimiz bor. Kelishilgan holda yetkazib beramiz. Mana bu yoq tomonda mana stullarimizni tayyor qismlari mana. Akalar kimga shunaqangi kerak bo'ladigan bo'lsa, katta videolarini YouTube kanalda Muzaffar Chovg'on kanalida ko'rishlaring mumkin.